Наворот iga bitta Matiz puli ketgan Gentra sizlar uchun maxsus yangi mashina, 10 ming kilometr yurgan, to'rtta yangi baloni bor, propani bor, американка Optra, тонировка, Malibu bar, Malibu rul, шумка, propan, gaz, xullas mashina tayyor, Merz ходовой qilingan, qilinmagan ishlari qolmagan, tayyor mashina. Шумка bo'lgan, тонировка lari bor, magical pultlari bor, salonlar освещение qilingan, mashina ideal holatda turibdi mana. 10 ming kilometr yurgan, hamma yog'i чётко bo'lib turibdi, video registratorlargacha bor, ABS, lyuk, myuk, hamma narsasi bor. Orqa salonlari ham ideal holatda, hech qanaqa ayb kam ko'sti yo'q. Даже qirilgan joyini ham topa olmadim. Sutekin kanalidan olib, maza qilib haydayman deganlarga 23-yil yangi Gentramizni bor yo'g'i 15 790 dollarga berib yuboramiz. Qoyilmisizlar? Mana sizlarga tayyor mashina, bosib yuboringlar. Bunaqa narxlar faqat suv tekinda bo'ladi, lekin mashina rostdan tiniq.